Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Men Xorazm viloyati Urganch tumanida yashayman. Ismim Atajonova Gulbahor, 63 yoshdaman. Men shu сахарный diabetdan aziyat chekardim. Oyoqlarim og'rirdi. Mana shu balzamdan ichib, nana balzamidan ichib, men 10 kunda natija ko'rdim. Bu oyog'imdagi og'riqlar 10 kunda ketdi. Muskullarim shunday qaqshab og'rib, shunday bezovta bo'lardim. Kechda yotib bilmas edim, yeganim singmas edi. Hammasi hozir joyiga tushdi. Xursandman. Saxringiz necha yurardi? Saxrim shu nimalarni olsam ham, лекарство, dorilarni yesam ham nima bo'lardi-da, baland chiqib yurardim. Keyin buni ichib boshlaganimdan keyin hammasi normaga tushdi. Hali saxrning dorilarini ham iste'mol qilib yuribman, ayrimlarini tashladim. Lekin buning foydasi juda ham katta ekan. Men xursandman. Shu kompaniya Global Trend mahsulotlarini chiqargan shu professorlarga, mana bugun bizning ofisimizga kelib o'tirgan bu yerda doktorlarimiz Omonjon, Almaxonlarga katta minnatdorchiligimni bildiraman. Shunday bir ajoyib mo'jizaviy mahsulotni keltirgani uchun rahmat aytaman. Bu bir mo'jiza ekan, Allohning bizga yuborgan mo'jizasi. Xursandman. Hozir Xudoga shukur sog'lomman. Shunday mazam qochib, 2 kunning biri yotardim. Hech nima yoqmas edi. Hozir ko'rsangiz shunday yengilman, shunday xursandman. Energichniy bo'lib. Ha, katta kuch-quvvat berar ekan insonga bu mahsulot. Shunday. Oshqozonlaringiz ham yaxshi bo'ldi dedingizmi? Oshqozonim ham, hamma nimalarim yaxshi. Yeganlarim, masalan, o'tim nima qilardi-da, ovqat yegan paytimda singmasdan bezovta bo'lib, singiradigan dorilarni yeb yurardim. Hammasini tashladim hozir. Mana shu mahsulotni ichib o'tiribman. Bundan keyin ham to'xtatmay ichaman. Hammaga tavsiya qilaman.